Hayotda cho'ntagingizda pul turmaydi. Hayotda yaxshi uy qura olmaysiz, hayotda yaxshi mashina min olmaysiz. Javob beraman sizlarga. O'rtog'ingizlar to'y qilsa 100 so'm to'yona bera olmaysiz. Hech kim oldida qadringiz bo'lmaydi. Hech kimni oldida qadringiz bo'lmaydi. Javob mana shu gapga. Bu Allohning va'dasi, birodarlar. Mana shu 3ta insonni biri bo'lib turib kelajakdan umid qilmang. Faqat xorlik kutyapti. O'limizga tashna qiladi. O'limizga rozi qiladi bu farzandlar ertaga. Shuning uchun tavba qilingda, bugun otangizni xafa qilgan bo'lsangiz, kecha dovushingizni otangizdan balarroq dovushda gapirgan bo'lsangiz, gapirganda og'ziga urgan bo'lsangiz, tavba qiling bugun. Sizga imkoniyat.